Assalomu alaykum. Men Jamshid Muslimov, Tafakkur qoyalari turkumidagi podcast seriyamizni davom etamiz. Friedrich Wilhelm Nietzsche'ning Zardusht tavallosi nomli falsafiy dostoni, qari va yosh ayollar zikrida deb nomlangan bobga keldik. Avvalgi boblarda Zardusht o'zining shogirdlarini tanholikka, tanho hayotga, tanho holatda bo'lib ijod va bunyodkorlik bilan shug'ullanishga targ'ib qildi va bundagi qiyinchiliklarga shu shogirdlarini tarbiyaladi. Va bu bobda endi Zardusht qari ayol bilan gaplasha boshlaydi va qari ayol bilan nima haqida gaplashadi? Yuzaki qaraganda ayollar haqida. Bu yerda bekorga qari va yosh ayollar zikrida deb nomlanmayapti, ya'ni qari ayol bilan yosh ayollar haqida suhbat bo'ladi. Ko'pincha ko'p shu ayollarimiz, opa singillarimiz bu bobni o'qiganda qandaydir bir kamsitilgandek his qilishlari mumkin, buni tushunsa bo'ladi. Chunki Nietzsche bu yerda arxaik tushunchalar bilan gapiradi, so'zlaydi va bunda qadimiy epos ruhi seziladi mana shu matnda. U atayin mana shunday stilda bayon qiladi. Lekin mavzu ayollar haqidami aslida? Mavzu aynan biz o'qigandek shu ayollarga qanday munosabatda bo'lish, shunaqangi bir ayollarning tabiati nima, erkaklarning tabiati nima va erkak bilan va ayol o'rtasidagi munosabat qandaydir mana shunaqangi zo'ravonlik munosabatiga o'xshaydigan munosabat haqidami aslida? Sharhchilar aytishadiki, bu yerda gap butunlay boshqa narsada. Nima haqidaligini mayli men shu hozirning shu bayon bobni o'qishning boshidan boshlab shu sharhni keltiraman. Bu narsa mening shaxsan o'zimdan emas va bu asarni ipidan ignasigacha o'qib o'rganib buni shunaqangi bir professional darajada talqin qiluvchilarning fikri. Chunki ayol timsoli, ayol qandaydir bir obraz emas, balkim nima deydi, majozi, ayol majozi, ayol allegoriyasi, qiyosi kitob davomida hali yana bir necha marta keladi va kitobni o'qiganingizda va tushunasizki, bu yerda albatta gap ayol haqida emas. Bu narsa Suqrotning ba'zi bir dialoglarida ham uchraydi, jumladan uning shu qamoqda o'tirganda do'sti bilan dialog suhbat qilganda do'sti Suqrotni qamoqdan qochishga targ'ib qiladi va shunda Suqrot aytadiki, tasavvur qil, biz qochib ketyapmiz va yo'limizdan haqiqat va adolat va qonunchilik degan bir shunaqa parilar shakl ko'rinishda keldi va ular bizga savollar bera boshlashadi va ular bilan bizda qanday suhbat bo'ladi deydi. E'tibor bersangiz, mana shu haqiqat, adolat, qonuniyat, shular obraz deganda shu qandaydir bir parilarga timsol qilinyapti va hattoki bu so'zlar arab tilidan kelgan so'zlar, biz uchun oddiy so'z bo'lib qolgan, lekin arab tili qoidasi bo'yicha bu so'zlar muannas jinsiga, ya'ni jinski rod deydi, ayollik jinsiga ega bo'lgan so'zlar. Turkiy tilda bunday so'zlarni jinsga ajratish yo'q. Bu narsa rus tili va Yevropa tillarining ba'zi bir tillarida bu narsa bor. Va shu mana shu nemis tilida ham adashmasam bu narsa bor. Ya'ni qandaydir bir obrazlar, tushunchalar ayollik jinsiga ega edik go'yoki, ya'ni bu bukval ayol emas, bukval ayol haqida gap emas, lekin ayolning timsoli, ayolning qanday timsoli, ayolning qadimiy odam epos davridagi odamning xayolida bo'lgan ayol va ayolga bo'ladigan munosabat haqidagi mana shunday tasavvur Nietzsche bayon qilayotgan ba'zi bir fikrlarga majoz bo'lyapti, bu yerda allegoriya bo'lyapti. Bu yerda mana shu ayol deyilganda turlicha tushunish mumkin. Bu Zardusht va uning shogirdlari ustida ishlayotgan yangi qadriyatlar yoki haqiqat yoki donishmandlik yoki
yoki qandaydir bir hayotiy vaziyat, mana shularni tushunish mumkin. Matn davomida hozir bu narsani ko'ramiz. Men matnni o'qiyman. Uning mana shu tom ma'nodagi bukval, vulgar ma'nosiga ham to'xtalamiz albatta, chunki epos tushunchalarini bunda aniq ko'ramiz va u nimaga allegoriya bo'layotganligiga ham e'tibor beramiz. Matnni o'qishni boshlayman. Kech qorong'usida nega sen bunchalar yurak betlamay qo'rqapsa o'g'rincha qadam bosa dursan? Hozir do'st, o'z libosing ostida nimani buncha ehtiyotlab yashirmoqchimisan? Yashirmoqdasan. Senga tortiq qilingan xazina emasmi bu? Yoki Musining yangi tug'ilgan go'dagingdir? Yoki endilikda sen ham o'g'rilar yo'lidan bora dursanmi sen ey yovuzlarning do'sti? Ya, bu yerda go'yoki bir kampir Zardo'shtni to'xtatib uni gapga tutyapti. Nega bunday bekinib yuribsan va qo'yningda nimani olib yuribsan? Qo'yningda nima bu o'g'irlangan narsami? Yoki kimdir sovg'a qilganu sen bu narsani boshqalardan yashiryapsanmi? Yoki bu sening go'dagingmi, chaqalog'ingmi? Ya'ni noqonuniy tug'ilgan bolani odamlardan yashirib olib ketyapsanmi? Ha? Shunaqa bir yashirinchi yo'lda yurib, o'g'rilarni yo'lida yuryapsanmi? Ey yovuzlarning do'sti deyapti. Nima uchun yovuzlarning do'sti? Mana shu allegoriyaga e'tibor beradigan bo'lsak, Zardo'sht bu qadriyatlarini parchalovchi, buzuvchi odam. Esingizda bo'lsa, Zardo'sht aytadiki, men podaning podachisi bo'lishni istamayman, balki podadan o'g'irlaydigan, podadan qo'y yoki molni o'g'irlaydigan bo'ri bo'lishni istayman. Men o'zimga shogirdlarni aynan bo'ri podadan shu hayvonni tortqilab ketgandek shu tortqilashni istayman, deydi. O'zining pozitsiyasi shunday, ya'ni shu ishlayotgan mavzulariga nisbatan Zardusht mana shunday zo'ravonlik yo'lida. Haqiqatdan ham birodarim, javob berdi Zardusht. Bu menga atalgan xazina. Bu men eltayotgan kichkinagina haqiqat. Ya'ni bu yerda yana shunaqa ma'no borki, Kampirshoh aytayapti, sen mana shu gaplaringdan keyin, shu o'zing va'zlaringdan tashqari yana qandaydir haqiqating bor, qandaydir bir mujdalaring bor va ularni odamlardan yashiryapsan, o'g'rincha o'zi tutyapsan. Yangi qandaydir bir yangi kashf qilgan haqiqating bor degandek gap bo'lganda Zardusht bu gapni tasdiqlayapti. U Zardusht yana davom etadi kampir bilan suhbatda. Lekin u sabiy bola kabi bezovta. E'tibor bering, lekin u sabiy kabi bezovta. Ya'ni bukval bu Zardushtning qo'ynida hech qanaqangi bola chaqaloq mavjud emas. Ya'ni uning qo'ynida qandaydir bir haqiqati bor. Agarda men uning og'zini yopib turmasam erdi, u xuddi go'dak kabi olamni boshiga ko'tarib qichqirardi. Demak, bu shunday haqiqatki, olamni boshiga ko'taradigan. Shuning uchun Zardusht buning vaqti kelmaganligi uchun uning og'zini bekitib tinchlantirishga urinyapti va uning mana shunday xatti-harakatidan Kampirshoh bezovta bo'lib qiziqib uni gapga tutyapti. Yana Zardusht davom etadi. Men bugun bir o'zim quyosh ufqqa bosh qo'ygan oqshom chog'i o'z yo'limga ketayotgan chog'imda menga bir kampir duch keldi va dilimga shunday so'zlarini dedi. Endi bu yerda Zardusht aslida mana shu bobda nima voqea ro'y berayotganini endi tushuntira boshladi. Demak, bob darrov kampir bilan shu Zardusht o'rtasidagi suhbat dan boshlandi. Bu suhbat qayerda bo'ldi? Nimaga bunaqa suhbat paydo bo'ldi degan savolga endi javob berilyapti. Bu qayergadir ketayotganda quyosh ufqqa bosh qo'ygan oqshom chog'i, ya'ni oqshom chog'i o'z yo'lida ketayotganda shunday, demak, suhbat bo'ldi va dilimga shunday so'zlarini dedi. Ya'ni dilimda bu kampir shu so'zlarini dedi, deyapti. Demak, bu ichki dialog, ichki suhbat aslida. Bu real bir qandaydir bir kampir bilan suhbat emas. Nima debdi shu kampir ichki dialogda? Hatto biz ayollarga ham Zardusht ko'p narsalarni gapirdi, lekin u bizga hech qachon ayol haqida so'ylamadi. Men kampirga e'tiroz bildirdim. Ayol haqida faqat erkaklar so'ylasinlar.
Menga ham faqat ayol haqida gapirishing mumkin, dedi kampir. Men ancha qarib qoldim. Hammasi darrov esimdan chiqib ketadi. Bu yerda demak kampir aytayaptiki, ha to'g'ri, ayollar haqida erkaklar gapirsin. Men endi kampirman. Men unaqa yosh ayol emasman. Menga o'shaning uchun qo'rqmasdan gapiraver. Chunki ayollar haqidagi haqiqatlarni gapirish ayollarni kamsitadi yoki ularni noto'g'ri tushunishadi. Kampir esa aytyaptiki, bemalol menga aytaver, men baribir, birinchidan men qarib qolganman va bu gaplaring menga unchalik ta'sir qilmaydi. Ikkinchidan, men bu gaplaringni unutib ham yuboraman, deyapti. Men kampirning so'zini yerda qoldirmay shunday dedim: ayolda hamma narsalar jumboq, ayolda hamma narsaning bitta yechimi bor, uning nomi homiladorlik. Endi bu eng mashhur aforizmlardan, Nietzsche'ni. Google'ga Nietzsche'ning aforizmlari yoki Nietzsche'ning ayollar haqidagi gapi deb yozsangiz, mana shu iqtibos kelib chiqadi. Ayolda hamma narsa jumboq va bu jumboqning yechimi uning homiladorligi, deydi. Mana shu arxaik epos davridagi qarash, bu demak ayollarning asosiy va yakuniy maqsadi bu nasl qoldirish. Bola erkaklar uchun nasl qoldirib berish. Shunaqangi tasavvur bor. Endi bu mana shunday yuzaki tushuncha. Lekin allegoriyaligini unutmasak, bu donishmandlik yoki qandaydir bilim yoki haqiqatga allegoriya bo'lyapti. Mana shu narsa ayolga o'xshatyapti. Bu narsalar, bu donishmandlik bo'lsin, haqiqat bo'lsin, o'zi turgan bitgani jumboq va bu narsa donishmandlik natija berish kerak. Bu narsa qandaydir bir murakkab savollarga javob berish kerak va donishmandlik ham haqiqiy donishmandlik bo'ladi, agarki u haqiqat bilan, yangi haqiqat bilan homilador bo'lsa. Mana bu asosiy ma'nolardan biri aslida. Yana qizig'i gap. Haqiqiy erkak ikkita narsani xohlaydi: xavfu xatar va o'yin. Shuning uchun u ayolni eng xatarli o'yinchoq kabi istaydi. Endi yana yuzaki talqin, yuzaki emas, balki mana shu nima deydi, zohiriy ma'no shuki, erkaklar ayollarga solishtirganda erkaklar nimani istaydi? Xatarni, jangu jadalni, ovni, mashinalarni tez haydashni, markablarni haydashni, musobaqalarni, siyosiy, harbiy qandaydir bir o'yinlarni, mujodalarni yaxshi ko'radi. Shu narsalarga qiziqadi. Tomosha qilishga bo'lsin, ularda bevosita ishtirok qilish bo'lsin. Bunaqa o'yinlarda ishtirok qilish ko'pincha xatarli. Erkak kishi xavfu xatarni yaxshi ko'radi va o'yinni yaxshi ko'radi. Erkak kishi undan tashqari ayollarni ham yaxshi ko'radi. Lekin nima uchun ayollarning aynan nimasini yaxshi ko'radi? Ayollardagi xatarni va o'yinchoqligini. Shuning uchun aytyaptiki, erkak kishi ayolga xuddi xatarli o'yinchoqga qaragandek qaraydi va shuning uchun ham ayolga talpinadi, demoqchi. Endi bu zohiriy ma'no, endi allegorik ma'nosi bu yerda erkak kishi, ya'ni haqiqat yo'liga, ijodkorlik yo'liga, bunyodkorlik yo'liga kirgan inson, u rujulat yo'liga, ya'ni erkaklik yo'liga kirdi. Va bu farqi yo'q, bu ayol bo'ladimi, erkak bo'ladimi, agar biz jiddiy qaraydigan bo'lsak farqi yo'q. Lekin u rujulat bilan kiradi. Nima uchun rujulat bilan? Nima uchun? Aynan shu mana shunday erkaklik ishtiyoqi bilan. Chunki bunda azart bor. Azart degani xatar bor. Xatar degani natija, salbiy, yomon oqibat bilan tugashi mumkinligi, ehtimolligi mavjudligi. Va bu yerda o'yin bor. O'yin nima degani? Siz harakat qilasiz, javob natijani olasiz va shunga yarasha yana harakat qilasiz va javob natijani olasiz. Mana shu narsa bilan erkak qiziqadi. Demak, bu haqiqat yo'liga bo'lsin, bunyodkorlik, ijodkorlik, shu ilm olish, ilm shakllantirish, tadqiqot qilish, mana shu faoliyatga kirishgandan keyin u
bu faoliyatga qiziqib kirish uchun u bunda xatarni, azartni ko'rish kerak va bunda u o'yinni ko'rish kerak, deyapti. Shuning uchun ham shu qiziqadi. Inson o'zining qiziqqan narsasiga e'tibor bersangiz, aynan unga shunaqangi qiziqib ketadiki, bu narsadan ustuvor bo'lishga va unga hattoki zo'ravonlik qilgandek mana shunday munosabatda bo'ladi. Zo'ravonlik mavzusiga shu matnni davomida ko'ramiz. Ayol bolalarni erkaklardan ko'ra yaxshiroq tushunadi. Kechirasiz, hozir matn ketib qoldi. Hozir ekrandan o'qiyotgan edim, nimadir bo'ldi, ketib qoldi. Hozir pauzani bosamiz va davom etamiz. Ayolda hamma narsa jumboq, ayolda hamma narsaning bitta yechimi bor. Uning nomi homiladorlik. Erkak ayol kishi uchun vosita, maqsad faqat bola ko'rish. Lekin erkak uchun ayol o'zi nimadir? Haqiqiy erkak ikkita narsani xohlaydi: xavfu xatar va o'yin. Shuning uchun u ayolni eng xatarli o'yinchoq deb istaydi. Demak, erkak kishi ayolni o'zining shu ma'lum bir maqsadida vosita deb o'ylar ekan, ayol ham erkakni o'zi uchun vosita deb biladi va bu vosita bola ko'rish uchun vosita. Endi ya bu shu yuzaki ma'no shunday, lekin allegorik ma'no shundayki, donishmandlik, hikmat, bilim, ya'ni umuman shu ijodning obyekti, bunyodkorlikning obyekti o'zining obyekti uchun uni yaratuvchisi, shu uni bunyod qilguvchisi vositadir, deyapti. Bu endi shunaqangi bir murakkab fikr, mana ozgina to'xtab bu haqda o'ylab ko'rishingiz mumkin. Va erkak ayolni o'ziga ham vosita deb biladi. Nima uchun vosita? Erkakning o'yini va xatar hissini hosil qilish uchun u ayol bilan qiziqadi va bundan nima ko'zlanayotgan, qanday ma'no ko'zlanayotganligini biz aytib o'tdik. Yana Zardush davom etadi. Erkak urush uchun tayyorlangan, ayol esa jangchining ermagi, ovunchog'i bo'lishi kerak. Boshqa barisi ahmoqlik. Tushunarli. Jangchi haddan tashqari shirin mevalarni xushlamaydi. Shuning uchun u ayolni sevadi. Eng lazzatli ayolda ham yana achchiq nimadir bor. Ayol bolalarni erkakdan ko'ra yaxshiroq tushunadi. Lekin erkak ayolga qaraganda ko'proq bolaga o'xshaydi. Demak, lekin erkak ayolga qaraganda ko'proq bolaga o'xshaydi. Bu o'rinda yana biz mana shu 3 bor evrilishni eslaydigan bo'lsak, Arslon tuyalikdan voz kechib, shu ruhiyat tuyadan arslonga aylanganda, unda jangchilik, unda rujulat hissi paydo bo'ladi. Va keyingi bosqich bu u bolaga aylanish kerak. Arslon bolaga aylanish kerak. Bu yerdan ko'zda tutilayotgan ma'no shuki, bunyodkorlik, ijodkorlik, mana shunday yo'lga kirgan odam, biz yuqorida aytib o'tdik, u arslondek bo'ladi. Ya'ni u rujulat yo'liga kirdi, lekin bu narsa natija berish uchun u bolaga aylanish kerak. Buni biz 3 bor evrilish bobida batafsil to'xtalgan edik va bu yerda o'sha ma'no yana qaytib kelayotganligini ko'rsatib o'tmoqchiman. Haqiqiy erkakda bola yashiringan, u o'yin istaydi. Qani ey ayollar, erkakda bolani topingiz. Mayli ayol o'yinchoq bo'lsin, musaffo va munir, xuddi olmosdek yashnasin, hali mavjud bo'lmagan dunyoning ezguliklari misol. Bu yerda ayollarni o'yinchoq deb atalishdan xafa bo'lishlari kerak emas, yoki ayol timsolidagi haqiqat yoki donishmandlik o'yinchoq sifatida muomala munosabatda bo'lishi hayratga solish kerak emas. Buning sababi erkak mana shu yo'lga kirgan odam u bola bo'lganligi uchun hattoki boshqa narsalarni o'zidan katta
bobosini ham, buvisini ham, onasini ham, otasini ham o'yinchoqdek ko'radi, o'yinchoqdek muomalada bo'ladi. Muammo ayolning o'yinchoqligida emas. Muammo emas, bu yerda masala deylik. Masala ayolni o'yinchoq deb ataganda Zardusht bu ayolni o'yinchoqligi, haqiqatda ayol o'yinchoq degani emas, balkim erkak bola bo'lganligi uchun ayol o'yinchoqdek munosabatda bo'ladi deyilyapti. Yana qaytarib aytaman, bu allegoriya. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Chunki bu kitob, bu doston erkak bilan ayol o'rtasidagi munosabat haqida emas. Bu dostonning mavzusi haqida biz botma-bot bu avvalgi boblarda qaytarib kelyapmiz. Asosiy mavzu Zardusht va uning shogirdlari yangi eski qadriyatlardan voz kechib, yangi qadriyatlar, yangi qadr-qimmatlar, yangi odam, yangicha jamoa, yangicha fikrlaydigan xalqni bunyod qilishmoqchi. Mana shu asosiy maqsad. Sizning muhabbatingizda yulduz nuri porlasin. O, men a'lo odamni tug'ib olamga keltira olganimda edi. Ushbu so'zning sizning umidingiz bo'lgay. Mana bu yerda mana shu asosiy maqsad, bu kitobning asosiy maqsadlaridan biri, bu kitobning emas, balki Zardusht o'zining shogirdlari bilan o'z oldiga qo'ygan yuksak maqsadi, oliy maqsadi bu a'lo odamga olamni hosil qilish va bunga shart-sharoit ustida ishlash. Mayli, ya'ni aytyaptiki, mana shu ayol timsolidagi haqiqatlar, donishmandliklari shularga nisbatan aytyaptiki, sizlar orzu qilishlaring kerakki, biz mana shu bunyodkorlar uchun siz shunaqangi qiziqarli bo'lishlaring kerak va biz uchun nima qiziqarli bo'ladi? Agarki siz a'lo odam bilan bog'liq bo'lgan haqiqatni yoki a'lo odamni tug'ib beradigan shunaqa ayol bo'lishingiz biz uchun qiziq demoqchi bu yerda Zardusht. Va shu narsa sizning umidingiz bo'lishi kerak deyapti. Mayli, sizning muhabbatingiz jasoratli bo'lsin. Tomiringizga qo'rquv solgan kimsalarga siz muhabbatingiz bilan hujum qilmog'ingiz darkor. Zo'r gap. Mayli, sizning muhabbatingiz jasoratli bo'lsin. Tomiringizga qo'rquv solgan kimsaga siz muhabbatingiz bilan hujum qilmog'ingiz darkor. Ya'ni ayol kishiga qo'rquv soladigan narsa bu erkak, uning eri yoki uning qaylig'i. Mana shu qo'rquv solgan ga nisbatan muhabbat bilan hujum qilinglar deyapti. Sizning muhabbatingizda nomusingiz bo'lsin. Ya'ni ayol kishining nomusi uning o'zining yoriga bo'lgan muhabbatida demoqchi. Umuman ayol nomus degan narsani tushunmaydi. Lekin sizning nomusingiz sevilishda emas, balki ko'proq doim sevishda bo'lg'ay va hech qachon ikkinchi bo'lmagay. Demak, sizning nomusingiz uni sevish va sevilish emas deyapti. Erkak ayol sevgisidan qo'rqsin. Bu ayollarga nasihat edi. Ya'ni ayollar erkaklarni mag'lub qilish uchun ularni sevishingiz kerak deb ayollarga nasihat qilgandek bo'ldi. Ana endi erkakka aytyaptiki, yoki ayollarga aytyaptiki, erkaklar sizdan qo'rqsin deyapti. Erkak ayol sevgisidan qo'rqsin. Zotan u har qanday qurbonlikka tayyor va har qanday boshqa narsa uning uchun arzimas. Demak, ayolning sevgisi shunaqaki, erkakni mana shu muhabbati uchun ko'p narsani qurbon qilishiga undab qo'yishi bu bor narsa. Erkak ayolning nafratidan qo'rqsin. Qanaqa gap? Yuqorida aytilyapti, erkak ayolning sevgisidan qo'rqsin, endi erkak ayolning nafratidan qo'rqsin. Zotan erkak yuragining tubida faqat achchiqlanadi. Ayol buning ustiga tubandir. Ayol hammadan ortiq kimni yomon ko'radi? Temir ohanraboga degan ekan. Seni jinimdan ham ortiqroq yomon ko'raman, chunki sen o'zingga tortasan, lekin butunlay tortib olishga ojizlik qilasan. Erkakning baxt-saodati men xohlayman demoqlikda. Ayol kishining baxt-iqboli u xohlaydi deb ataladi. Yana mashhur aforizmlardan Nietzsche'ning. Eslatamiz, uch bor evrilish bobini. Mana shu bobni
yaxshi tushunish uchun shu 3 bor evrilish bobiga qaytib, yana uni qaytadan o'qib, yana qaytadan eshitish kerak. Esingizda bo'lsa, Arslonning gapi nima bo'ladi? Men xohlayman, men istagim deb. Tuyaning gapi men majburman, men shu narsani qilishim kerak bo'ladi. Chunki unda yuklamalar bor. Qadriyatlar, majburiyatlar, vazifalar va hokazo va hokazo. An'analar tuyaga og'ir yuk bo'ladi. Va bu yukni tuya o'z ixtiyori bilan o'ziga qabul qiladi. Albatta, ruhiyat bu bosqichdan o'tishi kerak, chunki bu bosqichdan o'tmasa u bilim orttira olmaydi, u tajriba orttira olmaydi, u ko'nikmalar, qobiliyatlar orttira olmaydi. Kerakli sifatlarni orttirgandan keyin u endi sherga aylanishi kerak. U endi men majburman degandan keyin sher men istayman deydigan bo'lishi kerak. Mana bu yerda aytilyaptiki, erkak bunning baxti, saodati men xohlayman deyishi. Ya'ni erkak haqiqiy erkak bo'lishi, erkak tuya emas, arslon bo'lishi. Tuya bu bosqich, arslon ham bosqich aslida, lekin juda ham muhim bosqich. Hech kim tuya bosqichida qolib ketish kerak emas. Keyingi bosqich haqiqiy shunaqangi erkaklik ruhiyati, biz o'shanda rujulat deb aytgandik, men istayman degani, yoki bu ya'ni bu yerda iroda masalasi birlamchi bo'lyapti. Iroda masalasi sababli bu arslon hur, u qul emas. Endi ayolning maqsadi nima? Ayolning baxti nimada? Ayolning baxti erkakning u xohlaydi deyishi. Ya'ni erkak u xohlaydi deyishi bu ayol kishining baxti, iqboli. Bunday tasavvur, albatta, bu endi bu sizning ixtiyoringiz, buni qanday tushunishni. Bu hozirgi zamon erkak bilan ayol o'rtasidagi munosabatlariga mos kelish kelmasligi, bir shunaqangi bir tasavvur, bu sizning tasavvuringiz. Lekin bu aniq qilib aytish mumkinki, qadimgi eposlarni biz varaqlaydigan bo'lsak, dostonlarni varaqlaydigan bo'lsak, qaysi xalqniki bo'lmasin, bu yunonlarniki bo'lsin, yo bu forslarniki, yo o'zimizning turkiy dostonlar bo'lsin, mana shunday tasavvur erkak bilan va ayol o'rtasidagi munosabatlarda mana shunday tasavvurlar hukmronligini ko'ramiz. Juda qiziq narsa, bu kimdir shu Alpomishdan iqtibos keltirgan edi Facebook'ta. Men hozir noto'g'ri aytib qo'yishdan qo'rqaman. Unda qizlar, opa singillar o'zaro bir qandaydir bir gap gapirishadi, yoki yigit Alpomish bir yoki shu asarning shu yigitlaridan, ya'ni Alp qahramonlaridan biri shunday bir narsa aytadi va kimdir izoh qoldirgan edi. Mana shu ota bobolarimizda juda bir oddiy, qanaqadir bir vulgar emas, nima desam ekan, mana shunaqa dag'al munosabatlar bo'lgan, go'yoki ayollar erkakning mulkidek, yoki mana shunaqa bir tasavvurlar bo'lganligini ko'rsatdi deyilgan edi. Va shu dostonda men shu joyini, men shu matnni topib qo'yaman. Bu narsa juda chiroyli va juda bir nima desam ekan, chiroyli qaysi ma'noda? Rus tilida astroumna deydi-ku, rus tilida shunaqa bir aqlli uslub bilan bayon qilingan. Bu qo'pol dag'al matni emasdi, lekin ma'nosida mana shunday bir tasavvur bor edi. Nietzsche dostonlarni, eposlarni juda yaxshi bilgan, mifologiyalarni juda yaxshi bilgan va ularni yaxshi ko'rgan. U nafaqat yaxshi ko'rgan, balki mana shu epos ruhiyatini Suqrot o'ldirgan va buni qayta tiriltirish kerak, chunki bu yerda o'sish bor, bu yerda imkoniyat bor, bu yerda ijod uchun erkin aqliy faoliyat uchun, erkin ruhiyatning faoliyati uchun imkoniyat bor degan tasavvurda. Shuning uchun ham shunaqangi biz matnlarni uchratyapmiz. Erkakning baxt saodati men xohlayman demoqlikda, ayol kishining baxt iqboli u xohlaydi deb ataladi. Ko'chirmaga boshlandi bu yerda. Qaragil, dunyo faqat endigina barkamol bo'ldi. O'zining butun muhabbatiga bo'ysunib, har bir ayol shunday deb o'ylaydi. Demak, har bir ayol mana shunday deb o'ylash kerak, o'ylar ekan. Ayol bo'ysunmog'i ham kerak va o'z yuziga teranlikni topmog'i kerak. Yuzi ayolning joni, dili,
U past suf sathidagi qimirlab turadigan serg'uluf pardaga o'xshaydi. Ammo erkakning qalbi chuqur, uning to'polon oqimi yer ostidagi mag'oralarda shovqin suron soladi. Ayol uning kuchini his qilib turadi, lekin bu kuch nimaligini tushunmaydi. Demak, ayol kishi sokin su sathiga o'xshaydi, uning qalbi deyapti. Chunki ayollar sokinlikni yaxshi ko'rishadi. Ya'ni preskazuemost deydi-ku, shunaqa narsani yaxshi ko'rishadi. Erkakning qalbi esa chuqur va murakkab. Va unda erkak kishining qalbi doimo g'alag'ovurda, shovqin suronda bo'ladi. Yuzaki qaraganda erkak kishi xotirjam, lekin uning ichida, qalbida mana shu haqiqiy erkak bo'ladigan bo'lsa, vulqon qaynab turadi. Ayol biladi bu narsani. Ayol sezadi, lekin ayol tushunmaydi. Uning erkak kishining qalbidagi mana shu vulqonlarning sabablarini, nima uchunligini, nimalardan tarkib topganligini tushunmaydi. Va bu yerda yana allegoriyaligini eslatamiz. Bu to'xtab qolish kerak emas. Ya'ni donishmandlik, haqiqat, ilm, kashfiyot obyekti bu bunyodkorning narsasi, ya'ni bunyodkor ustida ishlaydigan narsasi. Mana shu obyekt, mana shu haqiqatning o'ziga xos ongi bor va unda ayollik mavjud. Mana shu ayollik, mana shu haqiqat, donishmandlik, donishmandni yoki mana shu haqiqatni izlovchisini yoki ustida ishlovchisini sezadi, biladi. O'rtasida qandaydir bir munosabat va muomala bor. Lekin obyekt subyektni to'laligicha tushunmaydi degan bir falsafiy nazar bor bu yerda. Men hozir bu falsafiy nazariyalarga, fikrlarga shu obyekt subyekt o'rtasidagi munosabat haqida kirib ketmayman. Podkastimiz juda ham cho'zilib ketib, murakkablashib ketadi. Shu joyda fikrimni yakunlab matnga o'taman. Davom etaman. U unaqa ko'p ham qolmadi aslida. Xo'p. Shunda kampir menga e'tiroz bildirdi. Demak, bu gap Zardushning bu gaplarini ayollar haqida va ayollarga qaratilgan gapini kampir eshitib e'tiroz bildiryapti. Zardusht ko'p iltifotli so'zlarni aytdi. Ayniqsa bu narsalarga hali yoshlik qiladiganlar uchun buning nafi tegadi. Ajabo Zardusht, ayollarni kim biladi? Shunga qaramasdan uning ular borasidagi so'zlari haq. Bu nimadan bo'larkin? Ayol kishidan istagan narsani kutish mumkinligidanmikin? Deb so'radi bu ayol. Bu yerda tarjimonimiz Ibrohim aka G'ofurov izoh qoldiribdilar. Mana shu savoldagida Luka bayon etgan muqaddas xushxabarda, ya'ni Injilda xristianlarning mana shu Lukadan rivoyat qilingan shu Injilida yozilgan ekan, zero Xudoning biron kalomi puchga chiqmas so'zlarga ishora deyilyapti. Xo'p. Endi kampir aytayapti, endi minnatdorchiligim ramzi o'laroq, kampir rahmat deyapti. Bu gaplardan juda mamnun, unga yoqdi. Endi minnatdorchiligim ramzi o'laroq, ush bu haq so'zni tingla. Men bu haqiqat uchun ancha qarib qoldim. Uni yaxshilab o'rab ol va uning og'zini berkit. Aks holda bu kichkinagina haqiqat ovozining boricha qichqirib ayohandan sola boshlaydi. Yana verdi kampir, endi men ham senga bir kichkina haqiqatni aytaman deyapti. Va mana shu haqiqat qo'yningdagi shu bolaga aylanadi va uni yashirgin. Uni hamma u qichqirib yuborishidan ehtiyot bo'lgin deyapti. Shunda Zardusht aytayapti. Hoy xotin, o'sha kichkina haqiqatni menga ber, dedi. Dedim men. Kampir mana shunday dedi. Xotinlar oldiga boryapsanmi? Qamching esingdan chiqmasin. Zardusht shunday zikr qildi. Yana bu mashhur gap Nietzsche'ning mashhur aforizmlaridan, aslida bu Nietzsche'ning gapi emas, balkim Nietzsche yozgan falsafiy dostondagi kampirning, Zardushtning xayolidagi kampirning gapi. Yana qaytaramiz. Bu suhbat Zardushtning xayolida bo'lyapti, qalbida bo'lyapti. Bu narsani dilimdan shunaqangi bir suhbat bo'ldi deb matnni boshida aytayapti. Demak, bu Zardushtning xayolidagi kampir aytayaptiki, demak bu Zardushtning fikri, Nietzsche'ning emas.
xotinlar oldiga boryapsanmi, qamching esingdan chiqmasin. Ya'ni bu shunaqa arxaik, qadimiy shunaqangi bir munosabat yuzaki qaraydigan bo'lsak, lekin buning allegoriyaligiga e'tibor beradigan bo'lsak, bunda judayam chuqur ma'no bor. Kishi faoliyatga kirishar ekan, bunyodkorlikka kirishar ekan, ijodkorlikka kirishar ekan, u zo'ravonlik ustida bo'ladi. U o'zining obyektiga nisbatan zo'ravon. Bu g'alati fikr. Nima degani bu? Bu hattoki tabiatda mavjud. Tabiatda mavjud. Badanimiz og'rib, kasallanib qolsa, biz dori ichamiz va badanimizni majburlaymiz shu dorini yutilib, hazm bo'lishiga majburlaymiz. Biz qaysidir bilim olmoqchimiz va o'zimizni, nafsimizni majburlab kitobni ochib o'qiy boshlaymiz. Biz yollanma xodimini ishga olamiz va unga biz siyosat qilamizki, u ishlashga majbur bo'ladi. Yoki biz nimaningdir ustidan ishlaymiz. Misol, yog'ochdan naqsh o'yyapmiz. E'tibor bering, naqsh o'yish, jarohat yetkazish, yog'och ustida bo'lsin, tosh bo'lsin, ganch bo'lsin, gips bo'lsin, biz jarohat yetkazamiz, ya'ni uramiz shu temir bilan, temirni sanchib, ustidan bolg'a bilan urib, mana shunday zo'ravonlik ishini qilamiz. Yoki nimayinki qilmaylik, bir zo'ravonlik, hattoki biz ovqat yeyishimiz uchun, qornimiz to'yish uchun hayvonlarni o'ldiramiz. Yoki biz go'sht yemaydigan vegetarianistlar ham ular o'simliklarni o'ldiradi. Juladi, kesadi, maydalaydi va yutadi, chaynab yutadi. Va bundan murod shuki, bunyodkor odam, ijodkor odam biron narsa ustida ishlayotgan ekan, u erkaklik rujulati bilan munosabatda bo'lish kerak va ishlayotgan obyektiga nisbatan u mehr qo'yib, ya'ni muhabbatli bo'lish kerak. Ya'ni shu ganch yasayotgan naqqosh o'zining naqshiga mehrli bo'ladi. Bundan u zavq oladi. Zavq bu xatar zavqi va o'yin zavqi. O'yin zavqi bu feedback olish, bir harakat qilish va javob natija olish. Naqqosh toshga qarab uradi, temir bilan shu bolg'asi bilan uradi, natija bir qandaydir bir surat paydo bo'ladi, gul paydo bo'ladi. Demak, mana shunday zo'ravonlik munosabati bo'lish kerak. Lekin bu zo'ravonlik muhabbat bilan zo'ravonlik. Bu oddiy zulm emas bu, ya'ni kimgadir zulm qilib, uni qiynash ma'nosida emas, balkim shu erkak bilan, shu arxaik ma'nodagi erkak bilan ayol o'rtasidagi mana shunday munosabat bo'lishi kerak deyapti. Ya'ni bunyodkorlikning, ijodkorlikning sirini bu yerda zardo'sht ochib beryapti. Va biz bu rivoyatdan, gapdan bilamizki, zardo'sht shunday zikr qildi deb tugallandi. Bu degani bu narsani u shogirdlariga aytib beryapti. Ya'ni tanholikka chiqayotgan yoki chiqib ketgan yoki shu yo'lda tayyorlanish yo'lida bo'lgan shogirdlariga tanholikdagi xavf-xatarlarini avvalgi boblarda aytilgandan keyin shu mana shu ijodkorlik yo'li, tafakkur ijodkorligining sermahsul bo'lish uchun, ya'ni mevali bo'lish uchun, muvaffaqiyatli bo'lish uchun mana shunday munosabatni u tavsiya qilyapti. Mana asli gapning aslida nima haqida. Bu hech qanaqangi bu yerda ayollar bu yerda xotinni oldiga boryapsanmi, qamching esingdan chiqmasin, ya'ni borib turib xotiningni savalagin yoki shunaqangi bir ayol kishi faqat tug'ish uchun anaqa yaratilgan, erkak kishi esa faqat o'yin uchun yaratilgan degan tushuncha bo'lish kerak emas. Shunaqa bu vulgar tushunadigan bo'lsak, Nietzsche unaqa odam emas. Erkak kishi o'yin uchun, ayol kishi tug'ish uchun. Ayol erkakning o'yinchog'i, ayol uchun erkak esa tug'ish vositasi. Bu bunaqa deb tushunsak, bu albatta bir bachkana, bir vulgar bir tushuncha bo'ladi. Bu yerda aslida chuqur ma'no bor. Umid qilamanki, sizlarga tushunarli va qiziqarli bo'ldi. E'tirozingiz, savolingiz, qo'shimchalaringiz bo'lsa, iltimos yozib qoldiring va YouTube'da yuklayotgan mana shu podkastimizga like bosib, ko'proq odamlarga tarqalishiga
hissa qo'shsangiz yaxshi bo'lardi. Agar siz uchun o'zingiz uchun bu narsani foydali va qiziqarli deb topayotgan bo'lsangiz, demak boshqalar uchun ham foydali va qiziqarli bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu narsalar bilan bo'lishgan yaxshi, ulashgan yaxshi. Hech bo'lmasa mana shunday yo'l bilan like bosib yoki izohlar qoldirib. E'tiboringiz uchun rahmat.